10-nchi voqea 1-nchi qism. Zulqarnayn qissasi. Iskandariya bandargohi. Lolo nega bunchalik xursand? Chunki u Iskandariyada tug'ilgan. Ona shahriga oshiqyapti. U dunyodagi eng chiroyli shahar. Har bir inson o'z yurtini dunyodagi eng chiroyli yurt deb hisoblaydi. Lekin Iskandariya rostdan ham bandargohlarning kelinchagi. Qaranglar, so'zim qanchalik to'g'ri ekanini o'zlaring ko'ringlar. Ha, haqiqatan ham zo'r shahar ekan. Uning o'z tarixi bor. Biz kirib borayotgan bu bandargohning 4000 yillik tarixi bor. Shunaqa bo'lar. 4000 yil? Ha, uning bor. Qadimgi misrliklar fir'avn yerlarining g'arbida Parus oroliga qurishgan. Bu bandargoh Rakuda deb atalgan. Bu shahar fir'avnlar davridan qolganmi? Yo'q, faqat bandargohni aytayapman. Shaharning o'zi esa oddiy ovchilar qishlog'i bo'lgan, lekin juda chiroyli bo'lgan. Buyuk Iskandar o'zining safarlaridan birida uni ko'rib qoladi. Bu yerda bir shahar qurib, unga o'zining nomini berishga qaror qiladi. Shunday qilib, Iskandariya shahri quriladi. Buyuk Iskandarning ismi Qur'oni Karimda zikr qilingan. Qur'onda Iskandar degan ism yo'q-ku. Qur'onda Zulqarnayn deb kelgan. Bunisi endi aniq ma'lumot emas. Menimcha Zulqarnayn Kir ismli Fors podshohi. Yo'q, unaqa emas. U Buyuk Iskandar Makdoniy. Yo'q, o'sha Fors podshohi Kir. Yo'q, Iskandar. Yo'q, Kir. Bo'ldi, tortishmang. Qur'on Karimda Zulqarnayn nasli kimligi, qachon yashagani aytilmagan. Chunki bu narsa muhim emas. Muhimi qissadan to'g'ri saboq olish. Nima haqida gaplashyapsizlar? Men tushunmayapman. Zulqarnayn kim bo'lgan o'zi? Uni qissasini aytib beringlar. Bandargohga tushganimizda aytib beraman. Qani, yalpizli choydan ichinglar. Choydan keyin sizlarni dunyodagi eng yaxshi baliqli taom bilan mehmon qilaman. Baliqli? Baliqqa to'yib ketdik-ku. Eh, Marjon, Marjon. Bu yerdagi baliqlarning ta'mi boshqacha. Baribir shu dengizdan mahir? Ha, lekin bu taomni pishirish san'ati butunlay boshqa. Sen uni qayerdan ham bilarding? Bo'ldi, qilinglar. Zulqarnayn qissasini aytib bermadingiz-ku, kapitan? Mana endi aytib beraman-da. Zulqarnayn solih inson bo'lgan. U tarixdagi eng buyuk harbiy sarkardalardan hisoblanadi. Nima uchun Zulqarnayn, ya'ni ikki shoxli deyilganini bilasanmi? Xuddi cho'pon ho'kizni minib, uning ikki shoxidan ushlab olgandek, Zulqarnayn ham yer yuzini egallab hukmdorlik qilgan. Shundaymi? To'g'ri topdimmi? Senchi Marjon, sen nima deb o'ylaysan? Menimcha bunday nomlanishining sababi u yer yuzining ikki chetini, mag'ribi yu mashriqini qo'l ostiga olgan. Ha, ikkovingiz ham to'g'ri. Zulqarnayn yer yuzini kezib, uni obod qilib yurar edi. Odamlarni faqat Allohga ibodat qilishga chaqirar edi. Alloh uni butun yer yuzida hukmron qilib qo'ygan edi. Unga diniy va dunyoviy ilmlarni o'rgatgan, harbiy sarkardalik ilmini ham ato qilgan edi. Zarba berayotganingda tizzani biroz bukish kerak. Xo'p bo'ladi, qo'mondon. Qani zarba berchi. Ugh! Buqaga o'xshab hovliqma. Muvozanatni saqlashga harakat qil. Kechirasiz, Zulqarnayn. Battor, uqob. Labbay hojam. Labbay hojam. Askarlar muvozanat saqlashni o'rganishi, jangda chidamli bo'lish uchun barcha qo'shinlarda muntazam ravishda jangovar mashqlar o'tkazinglar. Askarlar g'oladan qayiq sifatida foydalanib, ko'ldan suzib o'tsin. Mashqlar biroz qiyinlik qilyaptimi? Yo'q, mashqdan o'ta olmaganlar qo'shinga kiritilmasin. Keyin yonib turgan gulxanlar orasidan emaklab o'tishni ham mashq qilishsin. Amringiz bosh ustiga hojam. Mashg'ulotlar to'liq tugamaguncha dam olish yo'q. Charchab davom ettira olmay qolganlar qo'shindan chiqarilsin. Uqob, yur bu yoqqa. Bezovta bo'lma. Xush kelibsiz, qo'mondon. Yaradorlarning ahvoli qanday? Allohga shukr, ancha tuzalib qolishdi. Siz bilan ikkita narsani maslahatlashib olaylik, vaqtingiz bo'lsa. Qo'mondon, ertalabdan beri hech narsa yeganlari yo'q. Bemorlar kutib turmaydi. Avval ularni muolaja qilish kerak. Bu kishining isitmasi baland, haroratini tushirish uchun hamma choralarni qilib ko'rdik. Mana bu giyohlar aralashmasini ham sinab ko'raman.
Og'zingni och og'ayni. Uni o'zim beraman, hojam. Meni savobdan mahrum qilasanmi? Inshaalloh yaxshi bo'lib ketasan. U qattiq terlay boshladi. Bu yaxshilik alomati. Keyingi masala zaharlangan o'q tekkan askar. Uni darhol zararsizlantirishdan boshqa choramiz yo'q. Hojam, bu siz uchun juda xavfli. Lekin boshqa ilojim yo'q. Oy savdogar, ozroq go'sht olmoqchi edim. Faqat bir kumush tangam bor xolos. Bu go'shtni tekinga olavering, amaki. Tekinga? Alloh senga barakot bersin. Amaki jon, meni emas, Odil podshoh Zulqarnaynni duo qiling. Alloh uning insonlarga qilayotgan xizmatidagi xato kamchiliklarini kechirgin. Xo'p, qayerdasiz? Shu yerdaman. Ertalabdan beri hech narsa yemagandim. Hozir ovqatlanadigan vaqt emas. Qo'mondon Zulqarnayn hamma shoshilinch to'plansin debdi. Shoshilinch? Sizlarni nima uchun yarim tunda chaqirganimga hayron bo'lsangiz kerak. Dono qo'mondonimiz jiddiy sababsiz chaqirmaydilar. Darhol safarga tayyorgarlik ko'ringlar. Yana safargami? Dunyodagi ko'p joyni aylanib chiqqansiz, hojam. Ha, to'g'ri aytdingiz. Ko'p joyni aylandim, lekin hamma joyni emas. Yer yuzida haqqi ado qilinmagan birorta inson qolmaganiga ishonch hosil qilish uchun butun dunyoni aylanib chiqishim kerak. Nega podshohlik mas'uliyatini ado qilishda kamchilikka yo'l qo'ydim deb o'ylaysiz? Ilm va kuch-qudrat bandaga sinov uchun beriladi. Alloh menga ilm va kuch-qudratni nima uchun berdi? Buning shukrini ado qilamanmi yoki yo'qmi? Shuni sinash uchun berdi. Nima qilsangiz ham shukrni ado qilgan bo'lasiz, hojam. Hech bo'lmaganda vaqtimni insonlar xizmatiga sarflasam, dunyo ahlini Allohga iymon keltirishga chaqirsam, dunyoviy ishlarda ularga yordam bersam, shunda ado qilishim mumkin. Balki safarga ertaga kunduzi chiqarmiz? Yo'q, hozir tunda safarga chiqamiz. Sarkarda Uqob, Battor va ularning askarlarini hamroh qilib olaman. Qolgan qo'shin shu yerda xalqni himoyasi uchun javobgar bo'lib qoladi. Jimlik saqlanglar. Jimlik saqlang, Mag'rib kengashi a'zolari, iltimos tinchlaninglar. Bo'ldi qilinglar. Janob Baxt, butun Mag'rib yerlari talon-taroj qilinib, foydasini bir to'da odamlar ko'ryapti ekan. Bu nima degan gap axir? Dalilingiz bormi? Dalilni, yerlari tortib olinib, ularni talon-taroj qilinib, zulm ostida qolgan och yalang'och kishilardan so'rang. Bo'lishi mumkin emas. Petro haqorat qilyapti. Odamlarning xavfsizligi va himoyasiga javobgar mas'ul shaxs sifatida ta'kidlab aytamanki, u yerda birorta ham jinoyat yo'q. O'zingdan boyroq bo'lgani uchun Markoga adovat qilyapsanmi? Bo'lmagan gap. Men bor gapni aytayapman xolos. Petro, odamlarning g'azabini keltirib, orasini buzib, ig'vo qo'zg'ashni bas qil. Janob, u jazoga loyiq. Uni yurtimizdan haydab yuboramiz. Shunda quloqimiz tinchiydi. Bu odamlar nega kasalga o'xshab o'tirishibdi? Bizlarga beradigan suvlaringiz bormi? O'zimiz ham otlarimiz ham suvsiz qoldik. Suv? Chanqoqdan o'lay deyapmiz. Hech qanday ekinimiz ham yo'q. Unda tirikchilik qanday bo'lyapti? Biz yomg'ir yog'ishini kutamiz. Katta idishlarga suv g'amlab qo'yamiz. Nima uchun yer qazib suv chiqarmaysizlar? Yer qazib? Shu qaqragan cho'ldaya qanday qilib? Men sizlarga suv chiqarib beraman. U nima qilyapti? Aqldan ozganmi? Nima deyapsan, ey og'ayni? Bas qil, Battor. Biz bu yerga odamlarga zarar berish uchun emas, yordam berish uchun keldik. Mana shu joyni qazish kerak. Ko'zlarimga ishonmayman. Suv ustida yashab, suvga zor bo'lib yurgan ekanmiz. Sizga qanday minnatdorchilik bildirsam ekan? Minnatdorchilikni menga emas, sizlarga bu ne'matlarni bergan zotga bildirib shukr qilinglar. Kimga dedingiz? O'zidan boshqa iloh bo'lmagan Alloh taologa. U sizu bizni,
o'ziga ibodat qilishimiz uchun, shukr qilishimiz uchun yaratib, barcha ne'matlarini ato etgan. Ular seni o'ldirmoqchi bo'lishdi, qo'rqib ketdim. Sen hech ham qo'rqma, Joanna. Alloh subhanahu va taoloning aytgani bo'ladi. Sening Allohga iymoning, butlarga sig'inmaganing, mag'rubliklarning jahlini chiqardi, Petro. Men ularga parvo qilmayman. Lekin boylik va hokimiyat ularning qo'lida. O'zini fikriga qarshi bo'lganlarni jazolash ular uchun oson. Lekin bu ishlar juda katta zulm. Biz bunga barham berishimiz kerak. Qanday qilib? Na mol dunyomiz, na qurol yarog'imiz bor. Lekin ko'pchilik zolimlarning 200lamachiligini qo'llab-quvvatlaydi. To'g'ri. Shuning uchun men bu yerga adolat o'rnatilishini, bizga kuchli, adolatli odam boshliq bo'lishini xohlayman. Uning ismi Zulqarnayn ekan. Lekin u juda uzoqda, dunyoning narigi chekkasida. Biz esa g'arbdamiz. U bilan bizni oramiz bir necha oylik yo'l. Biz uchun eng osoni uni yurtiga qochib ketish. Allohim, o'zingga hamdlar bo'lsin, shukrlar bo'lsin. Ketib qolishingizni istamaymiz, janoblar. Safarimizdan ko'zlangan vazifa nihoyasiga yetdi. 1-2 kun biz bilan qolmaysizlarmi? Buni qo'mondon Zulqarnayn hal qiladilar. Biz bilan qolishingizni juda ham xohlaymiz, hojam. Tur, Allohdan boshqaga sajda qilma. Endi quduq qazishni, ekinlarni sug'orishni o'rganib oldingiz. Bir necha yildan keyin yerlaringizda xurmozorlar paydo bo'ladi. Bola chaqani o'shaning hosili bilan boqasizlar. Allohga ibodat qilinglar, unga ko'p shukr qilinglar. Endi qayerga boramiz, hojam? G'arbga. Shahar darvozalar oldida Zulqarnayn qo'shini turibdi ekan. Nima qilamiz? Jang qilamiz. Jang qilamiz. Jang qilamiz. Jang qilamiz. Jang qilamiz. Shoshmanglar. Hoy odamlar, Zulqarnayn bilan nima uchun urushasiz? U adolatli, solih inson. U hech qachon borgan joyini talantaroj qilmagan. Urush bo'lsa, begunoh bolalarimiz jabr ko'radi. Sotqinlar, bosqinchining tarafini olyapsanlarmi? Ularni o'ldiraylikmi, hojam? Yo'q, hozir emas. Zulqarnaynni bir yog'lik qilib olaylik, keyin bu sotqinlarning jazosini beramiz. Zulqarnaynning qo'shiniga bas kela olamizmi o'zi? Menimcha, nima bo'lyapti? Zilzila! Yer qimirlayapti! Undan ham kattaroq musibat! Dushman qo'shini kelyapti! Ey odamlar! Men sizning yurtingizga bosqinchi yoki talonchi bo'lib kelmadim. Adolat o'rnatish, yaxshilikni yoyish uchun keldim. Nima deysizlar? Biz nima ham derdik? Sizga taslim bo'lamiz. Muhtaram qo'mondon, tillolarimiz, yerlarimiz va qullarimizni xohlaganingizcha oling. Faqat bizni o'ldirmasangiz bo'ldi. Bu odamlarni nima qilamiz? Hozircha hibsga olinglar, keyin maslahat qilamiz. Bizni o'ldirmoqchi shekilli. O'zimiz dushmanlarimizni o'ldirganimiz kabi, u ham bizni aniq o'ldiradi. Kunimiz bitdi. Sizlar qilgan xatolarni deb biz ham azobga qoladigan bo'ldik. Asirlarni nima qilamiz? Qo'mondon nima desalar shu. Qo'mondonimiz juda bandlar. Hozir bezovta qilmaylik. Quyosh botyapti. O'zot Allohga duo tasbih aytayaptilar. Qaranglar. Quyosh xuddi dengizga botayotgan olovdan yasalgan chambarakka o'xshamaydimi? Qo'mondonimiz yaxshigina shoir ekanlar, bilmagan ekanmiz. U zot hozir qo'mondon emas. U zot hozir quyoshning botishini ko'rib tafakkur qilayotgan obid. Bularni yaratgan zot pokdir. Quyosh har kuni botadi. Biroq har kuni boshqacha ko'rinishda bo'ladi. Alloh azza va jallaning mahluqotlari naqadar ajoyib. Hojam, asrlarni nima qilamiz? Zolimlarni jazolaymiz, toki ular bu dunyodagi nasibasini olsin va boshqalarga ibrat bo'lsin. Qiyomat kuni Alloh ularni dahshatli azob bilan azoblaydi. Bu qavmning axloqi buzuq ekan, hammasini jazolaymizmi? Yo'q. Begunoh va zaif odamlarning hech qanday gunohi yo'q. Lekin ular zulmni to'xtatish uchun hech narsa qilmagan-ku. Ularning jim turishdan boshqa iloji yo'q edi. Bu zolimlarga qarshi chiqishga imkonlari bo'lmagan. Ularni ozod qilamizmi?
nafaqat ozod qilamiz, balki zulmga uchraganlari uchun badal ham to'laymiz, yaxshi muomala qilamiz. Menga yer yuzida imkoniyat bergan g'alabaning sabablarini ato qilgan va adolat bilan boshqarishga ilhom bergan Allohga hamd bo'lsin. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Sendan Zulqarnayn haqida so'rarlar. Sen sizga uning haqidagi zikrni tilovat qilurman degan. Albatta, biz unga yer yuzida imkoniyat berdik va har bir narsaga erishish sababini ato qildik. Bas sababga ergashdi. To quyosh botish joyiga yetganida uning qora balchiq buloqqa botayotganini va uning oldida bir qavmni ko'rdik. Biz ey Zulqarnayn, yo ularni azoblaysan yoki go'zallikla tutarsan dedik. U kim zulm qilgan bo'lsa, tezda uni azoblaymiz. So'ngra Robbiga qaytardilar. Bas, u zot ham uni munkar azob ila azoblaydir. Ammo iymon keltirib yaxshi amallar qilganlarga esa ularga go'zal mukofot bordir va unga o'z ishimizdan osonini aytamiz dedi. Kahf surasi 83-88 oyatlar. Kim Zulqarnaynni u qavm ustidan hakam qildi? Askarlarmi yoki odamlar uni o'zlariga hakam bo'lishini tanladimi? Ikkalasi ham emas. Alloh taboraka va taolo Zulqarnaynga hakam bo'lishni buyurdi va unga jazolash va mukofotlash ixtiyorini berdi. U zolimlarga jazo berishni va mo'minlarga mukofot berishni ixtiyor qildi. Chunki u adolatli hokim bo'lgan va mamlakat uning adolati bilan boshqarilgan. Xo'sh, undan keyin nima bo'ldi? Zulqarnayn u yerdagi vazifasini ado etganini his qilgach, Allohning yo'lida safar qilishga qaror qildi. U qayerga ketdi? Va yana nimalar qildi? Bizga mazali baliqni mehmon qilish uchun bermaganmidi? Avval taom, keyin Zulqarnaynga nima bo'lganini aytib beraman. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'tkazildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiy. Tarjimon Iskandar Ashur. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munaffar. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Isabek Mastonov va Behzod Muhammad Karimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Mahmud Ahror Yahyo.
11. kısım 2. voqea. Zulqarnayn. Bu Qoyitbay qal'asi İskandariyaning eng muhim qal'alaridan biri. Qoyitbay? Bu nima degani? Shu qal'ani qurgan sultonning ismi bu. Sultan al-Ashraf Abu Nasr Qoyitbay. Juda ajoyib joy ekan. İskandar mayog'i aslida shu yerda joylashgan. Keyin Hijriy 702 yilda Sultan Muhammad ibn Qolavun davridagi qattiq zilzilada İskandar mayog'i ham vayron bo'lgan. Shundan keyin Sultan Qoyitbay bu yerga kelib, juda katta qal'a qurgan. To'g'ri. Tutgan baliqlaring qani, Lolo? Lolo, baliqlaring qani? Yana aldabdimi deyman? Baliqli ovqatga nima deysan? Menimcha unchalik yomon emas. Yomon emas? Yirtqichga o'xshab yeyotgan eding-ku. Men esa ovqat qayerga ketganini ham bilmayman. Bo'ldi, tortishmanglar. Lolo, sen Iskandariyaliksan. Bizga bu yodgorlik haqida gapirib ber. Jonim bilan. Bu yodgorlik ham Fir'avnlar davridan qolgan. Qo'ysang-chi, bo'lmagan gap. Nimasi bo'lmagan gap? Pompey ustunlarini bilmaysanmi? Bu shahardagi har bir qarich joyini bilaman degandingku. Rosa baland ekan. Balandligi 27 metr. Dunyodagi eng baland yodgorlik hisoblanadi. Uning nima foydasi bor? Shunchaki ramz. U milodiy 3-chi asrda imperator Daqyonus xotirasiga qurilgan. Qaranglar, atrofidagi qabrlarga qaranglar. Binolar har xil, lekin hammasi o'limga bog'langan. Bu qabrda yotganlarning solih amallardan boshqa hech narsasi qolmagan. Manavilardan yeb ko'rsam maylimi? Eh, Lolo, shuncha narsa yesang ham to'ymadingmi deyman, a? Eh, nega menga muncha yopishib olding? Qani, narsalarni kemaga yuklanglar. Men Mursi Abul Abbos masjidida 2 rakat namoz o'qib kelaman. Men ham boraman, kapitan. Mayli, yura qol. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Masjidul Haromda ibodat qiling, kapitan. U yerda birga ibodat qilamiz. So'rasam maylimi? Ana u bolalar nima qilishyapti? Ular Qur'oni Karim va hadisdan dars qilishyapti, dinimizni o'rganishyapti. Men ham ularga o'xshab ilm o'rganishni xohlayman. Ularning darsiga qo'shilibmi? Menga Zulqarnayn qissasini oxirgacha aytib bering. Shunda men ham xuddi ilm halqasida o'tirgandek foyda olaman. Mayli, kecha qayerda to'xtagandik? Kechami? Kecha Zulqarnayn quyoshni botishini tomosha qilib o'tirgan joyda to'xtagandik. Ha, Zulqarnayn bu yurtda qavmni uchratib, u yerda adolat o'rnatadi. U o'z vazifasini bajarib bo'lgach, ketishga qaror qildi. So'ng qo'shini bilan yana uzoq safar qildi. Hojam, juda charchadik. Askarlarga ham, otlarga ham biroz dam berish kerak. Bo'pti, mayli. To'xtaymiz. Siz nima deysiz? Janob qo'mondon, necha kunlardan beri yo'l yuramiz, lekin qayoqqa ketayotganimizni bilmaymiz. Biz Alloh yo'lida ketyapmiz. Aqo, boradigan manzilimiz yer yuzida maslahat va yordamga muhtoj bo'lgan barcha insonlar. Nima uchun o'nqir-cho'nqir joylarni tanladik?
Qasrlarda, bog'rolarda yashaydigan odamlar bizga muhtoj emas. Lekin ular haddidan oshib, yer yuzida buzg'unchilik qilsa, ularni to'g'ri yo'lga solishimiz kerak. Biz esa kambag'allarni qidiryapmiz. Bu tog'lardan keyin o'rmon va chakalakzorlardan boshqa narsa yo'q. Bu yerda faqat yirtqich hayvonlar yashaydi. Yo'q. Bu o'rmonlarda ibtidoiy hayotda yashaydigan odamlar bor. Biz ularga xizmat qilishimiz, qo'limizdan kelgancha yordam berishimiz kerak. Zulqarnayn bilan kirib kelayotgan yovuz ruhlar quvilishini so'rayman. To'xta. Hoy sehrgar. Zulqarnayn tinchlik tarafdori bo'lganlarga zarar bermaydi. U odamlarga yordam berishni, ularni Allohga chaqirishni xohlaydi. Ota-bobolarimiz ibodat qilgan olihalarimizni himoya qilishimiz kerak. Tushunyapsizmi? Himoya? Sen uning qo'shinidan hech kimni himoya qila olmaysan. Bu qo'shin hech qachon yengilmagan. Olihalarimizning ruhlari bizga yordam beradi. Mana shu olihalarmi? Ular jang qila oladimi? Aytularga Zulqarnaynga qarshi jangi chiqsin unda. Nimalar deyapsan, muhtaram oqsoqol? Ham qishloqlarimni qutqarib qolmoqchiman. Sen esa Zulqarnaynning g'azabidan ogohlantirmoqchiman. Sen jangchilarimizni shijoatlantirish o'rniga taslim bo'linglar demoqchimisan? Har qanday oqil, donishmand odam shunday qilish kerak. Zulqarnaynni buyuk podshohga munosib ravishda kutib olib, unga itoat qilish kerak. Agar u bizni yaxshilikka boshlasa, unga ergashamiz. Sharmandalik! Qo'rqoqlar! O'rgildim. Bu qishloqni tashlab chiqib ketaman. O'zing bilan alavi tumoru afsunlaringni ham olib ket. Ikkinchi qaytib kelma. Biz boshimizga tushganini ko'ramiz. Ular nima qilishyapti? Ular salomlashish raqsini namoyish qilishyapti, sadoqat izhor qilishyapti. Ularga tashakkur aytinglar. Men ham ularga bir gap aytmoqchiman. Hey odamlar, jimlik saqlanglar. Bizning sadoqatimiz faqat Alloh uchun. Alloh jazo berishda boy yoki kambag'alni, oq yoki qora tanlini ajratmaydi. Yaxshi amallaringiz sizning Alloh huzuridagi darajangizni ko'taradi. Qayerga ketyapsiz, xojam? Holi qolib Robbimga duo qilmoqchiman. Men o'rgatganimdek otlarni qo'lga o'rgatinglar. Savolim bor edi, janob qo'mondon. Marhamat. Shuncha narsani qayerdan bilasiz? Hayvon ovlash, qo'lga o'rgatish, odamlarni davolash, uylar qurish, yerga ekinlar ekish, hammasi Allohning fazli. Alloh menga har bir narsaning sababini o'rgatgan, meni ilm yo'liga boshlagan. Hali ham ketmoqchimisiz? Ha. Bu yerdagi vazifamni bajardim. Unda sizga bir taklif aytishga ruxsat eting. Xo'sh. Janubda sizning yordamingizga muhtoj xalqlar bor. Allohning izni bilan u yerga yo'l olaman. Lekin sizni ogohlantirishim kerak. Janubga safar qilish xatarli. U yerda yovvoyi hayvonlar, zararli hasharotlar ko'p. Quyoshning harorati chidab bo'lmas darajada olampaloq. Unday bo'lsa, u yerga borishimiz shart ekan. Bu yerlar chidab bo'lmaydigan issiq. Sabr qilsak o'rganib ketamiz. Bu yerda ertalabgacha qolamizmi? Yo'q, bu yerga chodir tikib, bu yerliklarga ta'lim bergunimizcha Alloh bizga bergan fazldan ularni ham bahramand qilamiz. Taysirliklar hojam, bu joy qup-quruq sahroga o'xshaydi-ku. Hojam, buni qangi suqda inson zoti yashamasa kerak. Shoshmanglar. Balki ular bizdan qo'rqayotgan bo'lishi mumkin. Ular qayerga yashiringan bo'lishi mumkin? Birorta chodir ko'rinmayapti-ku. Ana ular. G'alati ishlar qilishyapti-ya? Ular o'zini quyoshning issig'idan himoya qilishyapti shekilli. Ularning uylari qani ekan? Ular ibtidoiy odamlar. Hali uy qurishni bilishmasa kerak. Hech kim ularga uy qurishni o'rgatmagan ham. Unda qanday uxlashadi?
Buni tekshirib ko'rish kerak. Askarlarga ayting, chodirlar tikishsin. Kobanja hunja. Kobanja anija hujana. Hujana zija. Makinaja shukanja hatina subanija sinjabara. Nima deyapti? Chodirlar haqida so'rashyapti. Uning ko'rinishidan ajablanishyapti. Biz ham shunday qilsak bo'lar ekan deyapti. Chodirlarni ularga qoldirib ketamiz. Bu sixda chodirlar uzoqqa bormay yirtilib ketadi. Unda nima qilamiz, hojam? Ularga quyoshning issig'idan himoya qiladigan uy va kulbalar qurishni, yer osti yo'llari qazishni o'rgatamiz. Bosh ustiga, hojam, lekin biz ularning tilini bilmaymiz. Men ularga aytib turaman. Sizlar daraxt kesish uchun katta arralar tayyorlang. Hoziroq tayyorlaymiz, hojam. Aqob, askarlaringa ayt, egiluvchi novdalardan arqon to'qishsin. Daraxtlarning o'sagidan yelim to'plashsin. Yer ostida don va mevalarni saqlashlari mumkin. Shu yo'l orqali o'rmonning narigi tomoniga o'tishlari lozim. Bu yer osti yo'llari nega kerakligini tushunsa bo'ldi. Ularning oldida ehtiyot bo'lib gapir. Nima uchun? Chunki biz ba'zi so'zlarni o'rgandik. Zulqarnayn bizga sizning tilingizni o'rgatdi. Shuning uchun tilingga ehtiyot bo'lgin, battor. Bu chuqurni nima uchun kavlaganimizni bildingmi? Ha, albatta. Qo'mondoningiz bizga osmonlaru yerning Robbiga ibodat qilishni ham o'rgatdi. Xo'sh, hali ham bu yerda vaqtimiz bekor ketdi deb o'ylayapsanmi? Meni kechiring, hojam. Alloh sizga go'zal mukofot bersin. Ketdik. Yuqoriga chiqamiz. Bugun yangi kulbalarida tunassin. Hocam, hamma quyoshning issig'idan soyaga qochgan paytda siz nega tashqariga chiqdingiz? Bu qoradagi otlar suvni o'zlari icha olishmaydi. Hatto yovvoyi hayvonlar uchun ham quyoshning issig'idan himoya qiladigan boshpana qurdirdingiz. Alloh taolo ularni mana shunday tabiatda yaratgan, bizga esa aql ne'matini berib, ulardan afzal qildi. Mana shu aqlni Alloh yaratgan zaif mahluqotlarga g'amxo'rlik qilish uchun ishlatishdir. Menga bering, hocam. Charchaganim yo'q, borib damingni olaver. Tunda bizni uzoq safar kutyapti. Biz sizni hech qachon unutmaymiz, Zulqarnayn. Rahmat. Namozlaringizda meni duo qilishni unutmang. Albatta, sizni unutmaymiz. Qay birimiz Allohga yaqinroq ekanligimizni hech kim bilmaydi. Bu arzimas sovg'alar, lekin ular bizdagi eng yaxshi narsalar. Bu oltinlar menga kerak emas, balki ular qabilangiz ayollarini xursand qilishi mumkin. Kamtargina sovg'amizni rad etyapsizmi? Oltinni sizlarga qoldiraman. Sovg'angizni rad qilmaslik uchun menga yasagan yog'och sandiqni olaman. Sizni ziyorat qilmoqchi bo'lsam, qayerdan topaman? Bilmayman. Ko'rganingizdek, men bir joyda muqim turmayman, lekin sizlarni yaxshilikda ko'rishni umid qilaman. Buncha. Va alaykum assalom, oliy janob qo'mondon. Bismillahirrohmanirrohim.
to quyosh chiqish joyiga yetganida uni bir qavm ustidan chiqayotganini ko'rdi. Ularga u quyoshdan to'siq bo'ladigan narsa qilmagan edik. Ana shundan batahqiq biz uning oldidagi narsaning xabarini ihota qildik. Ya'ni mag'ribdagi haq so'zlar va ishlar mashriqda ham joriy qilindi. Zulqarnayn mag'ribda hukmronlik qilganidek, mashriqda ham hukmronlik qildi. Biz shubhasiz Zulqarnaynning huzuridagi hamma narsani xabarni to'liq bilamiz. So'ngra u yana sababga ergashdi. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Qahf surasi 90-92 oyatlar. Zulqarnaynning safari tugadimi? Yo'q, yana bir muhim va g'aroyib safari bor. Qanday? U mag'ribga quyosh botish tomonga safar qildi. U yerda zolim qavmni uchratdi. Keyin sharqqa, quyosh chiqish tomonga safar qildi. U yerda havo juda issiq edi. Bu safar qayerga boradi? Buni senga dengizda aytib beraman, inshaalloh. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiy. Tarjimon İskender Rashid. İlmi muharrir Akmalxon Mirhamid. Badiiy muharrir Ozod Munaffar. Dublyaj artistlaridan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirov, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Mastonov va Behzod Muhammadkarimov ishtirok etdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Choynazar. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Ma'mur Ahror Yahyo. İkinci kısım Zulqarnayn 3. bo'lim. Siz meni hayron qoldiryapsiz, kapitan. Menmi? Qanday qilib? Menga Zulqarnaynni eslatyapsiz. Yo'q, Zulqarnayndek buyuk qo'mondon oldida men kim bo'libman? Siz ham Zulqarnaynga o'xshab safar qilish, sayohat qilishni yaxshi ko'rar ekansiz. Juda ko'p narsalarni, turli ilmlarni bilar ekansiz. Oddiy bandaning cheklangan ilmi bilan Zulqarnayndek zotning ilmi orasida katta farq bor, o'g'lim. Alloh taolo unga bilimning cho'qqisiga olib boradigan sabablarni bergan. Men esa o'sha sabablardan birini o'rganishga harakat qilayotganim.
yotgan oddiy dengizchiman. Lekin u tabarruk zot, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Uning hayoti hamma uchun ibratli, rivoyat qilish uchun eng haqli qissadir. Alloh unga yer yuzida ko'p imkoniyat berdi. U umrining ko'p qismini zulmga qarshi kurashda o'tkazdi. Dunyoning sharqidan g'arbigacha, shimolidan janubigacha bosib o'tdi. Ha, quyoshning botadigan joydagi zolim qavmlar qissasini, quyosh chiqadigan joyda issiqdan aziyat chekayotgan qavmlar qissasini aytib bergan edingiz. Ha, shunday. Eng g'aroyib, qiziqarli 3-chi qissa qoldi. Eh, men uni oldin ham eshitganman. Lekin necha marta eshitsam ham hech malol kelmaydi. Biz barchamiz sizni tinglamoqdamiz, kapitan. Zulqarnayn qo'shinga safarga tayyorgarlik ko'rishni buyurib, quyosh chiqadigan yurtdan jo'nab ketdi. Qo'shin uzoq yo'l yurib, nihoyat ajoyib tog'li mintaqaga yetib bordi. U yerda ulkan to'g'onga o'xshagan ikkita tog' bor edi. Shu yerda to'xtanglar, otlar bundan yuqoriga chiqa olmaydi. Unda askarlar nima qiladi, qo'mondon? Buyog'iga piyoda chiqamiz. Qanday qila? Bu juda ham xatarlik-ku. Sizlar tepalikka chiqib, unda jang qilish uchun tayyorgarlik ko'rgansizlar axir. Bunday joylarda odam yashamasa kerak deb o'ylayapman. Quyosh chiqar yurtda ham xuddi shunday degan edingiz. Biz toqqa chiqamiz. Sizlar shu yerda qolmoqchimisiz? Yo'q, hojam. Men bunday demoqchi emasdim. Biz sizning ishonchli odamlaringizmiz. Subhan al-Holiqil Azim. Dunyoning istalgan joyida, tog' qoyalarida, sahro qumlarida, sohil bo'ylarida, qalin o'rmonzorlarda sajda qilish sharafini bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Uzr, bezovta qildim. Gapir, battor. Biror yangilik bormi? Qo'mondon, aqob bir guruh askarlar bilan yo'lni tekirib qaytishdi. Qanu, yaqinroq kel. Kechirasiz, hojam. Avvalo uzr so'ramoqchiman. Har doimgidek aytgan gapingiz to'g'ri ekan. Juda yaxshi. U yerda yashaydigan birorta odamni uchratdingmi? Bir emas, juda ko'p odamlarni ko'rdim, lekin ular bilan gaplasha olmadim. Nega? G'alati tilda gaplashishar ekan. Bironta gapimni tushunishmadi. Meni o'sha yerga olib bor. Sizlar shu yerda qolinglar. Men ular bilan ularning tilida gaplashaman. Sianhi, assalomu alaykum diyor aholisi. Biz yurtingizga tinchlik bilan keldik. Urush qilmoqchi emasmiz. Sizlarni dunyo va oxirat yaxshiliklariga dalolat qilmoqchiman xolos. Qo'mondon nima deyapti? Biz bu tilni bilmaymiz. Ular qo'mondonning gaplarini tushunishyaptimi? Albatta, lekin gaplashgilari kelmayapti menimcha. Juda ajoyib odamlar ekan. Ular bilan gaplashishga, muomalalarini o'rganishga urindim, lekin imkon topa olmadim. Lekin bu notanish odamlarda muloyimlik va yaxshilik alomatlarini ko'rdim. Qanday muloyimlik? Qanday yaxshilik? Yo'q. Ular ham boshqalarga o'xshab bizni ovlamoqchi bo'lib kelishgan. Ular Yajuj-Majujlarga o'xshab odam go'shtini yemasa kerak. Birortamizni ushlashga harakat qilishmadi-ku. Balki bizni aldab, hammamizni qo'lga olib, keyin butun qo'shiniga ziyofat qilib bermoqchi bo'layotgandir, a? Yo'q, ularning niyati yomon emas. Ayyorlik qilib, asl maqsadini yashirayotgan bo'lishsa-chi? Baribir hech narsa yo'qotmaymiz. Bizga Yajuj-Majujlar tez-tez hujum qilib, har safar ko'pchiligimizni o'ldirishganini aytib ko'raylik ularga. To'g'ri aytasan. Bu juda xatarli. Lekin boshqa ilojimiz ham yo'q. Yajuj-Majujlar uyg'onmasidan ularni oldiga borib uchrashaylik. Ketdik. Sizlar bolalar, ayollar va keksalarni himoya qilib turinglar. Bu yerdagi odamlar qayoqqa ketishdi? Yajuj qornim ochib ketdi-ku. Qani ular? Majuj, biroz sabr qil. Odamlar ko'ringuncha kit yeb tur. Oy Majuj, sen ishtahamni bo'g'moqchimisan? Odam go'shti yegim kelyapti.
Korkmanglar, men sizlarga zarar bermayman. Rahmat. İş qilib odam go'shtini yeydiganlardan bo'lmasangiz bo'ldi. Bu nima deganingiz? Biz birodarimizning go'shtini yemaymiz. Bizni birodar deyapsizmi? Albatta. Alloh hammamizni bir ota-onadan, Odam ato va momo havodan yaratgan-ku. Siz buni qayerdan bilasiz? Nabiy alayhissalomlarga nozil qilingan samoviy kitoblarda o'qiganman. Men yaqin kunlarda mu'minlarni haq so'z uzra jamlash uchun oxir zamon payg'ambari kelishini bilaman. Umrimizda sizdek insonni ko'rmaganmiz. Ismingiz nima? Meni Zulqarnayn deyishingiz mumkin. Siz bilan tanishganimizdan xursandmiz, ey yaxshi inson. Biz siz bilan gaplashgani ketayotgan edik. Xavotirli ovoz eshityapman. U devlarning qadam tovushi. Tez orada ko'pchilik bo'lib kelishadi. Tezroq ketaylik bu yerdan. Qo'rqmanglar, o'tib ketadi. Tezroq ketaylik. Shoshmanglar, shoshmanglar. Menga ishonaveringlar ey odamlar. Zulqarnayn yaxshi odam, u bizga yomonlik qilmaydi. Agar u Yajuj qavmidan bo'lgan odamning qo'liga nayza sanchmaganida biz hozir tirik yurmagan bo'lardik. Balki undan yordam so'rasak, bizga Yajuj Majujga qarshi yordam berar. U ham manavilarga o'xshab odam xordir balki. Agar u bizga yomonlik qilmoqchi bo'lsa, boya qilgan bo'lardi. Har holda u meni ko'zimga yaxshi odam bo'lib ko'rindi. Evaziga katta pul so'rasachi, tekinga yordam bermas? Rostdan ham u bizni himoya qilgani uchun kattaroq mukofot so'rashi mumkin. Qancha mukofot so'rasa ham arziydi. Gap insonning hayoti haqida ketyapti. Mayli, qo'limizdan kelganicha oltin beramiz. Boyligimizning bir qismini beramiz. Qochinglar, Yajuj qavmi kelyapti. Qo'rqmanglar. Men sizlarni himoya qilaman. Siz ularni bilmaysiz, xocham. Ular juda jirkanch qavm. Ikkita bahaybati ham bor ekan. Ular Yajuj qavmi. Lekin Majuj qavmi xatarliroq. Qanday? Ularning hammasi bahaybatmi? Yo'q, bular kichik. Lekin ularning yirtqich sherga o'xshab o'tkir tishlari, tirnoqli panjalari bor. Ular yirtqich hayvondek va yashin tezligida hujum qiladi. Yajuj Majujlarning adadi qancha? Bilmaymiz. Ularni kim ham sanay olsin? Qiziq. Bilganimiz shuki, Yajuj Majuj ikkita qismdan iborat. Har biri yana 400 ming qismga bo'linadi. 400 mingning har biri yana 400 mingdan iborat. Xullas, ularning son-sanog'i yo'q. Ularni hech kim hisoblay olmasa ham kerak. Bular bilan jang qilish qo'shinni bekorga halok qilish bilan barobar. Xo'sh, unda nima qilamiz? Siz bizga yordam bera olasiz deb o'ylagan edik. Inshaalloh yordam beraman. Qo'mondon janoblari, mana bu sovg'alarni siz uchun olib keldik. Bundan buyon har yili sizga katta mukofot ham berib turamiz. Sovg'amizni qabul qilib bizga yordam bering. Bu boyliklar va sovg'alaringizni olmayman. Bu ishim uchun sizlardan mukofot so'ramayman. Men nima qilsam Alloh taoloning roziligi uchun qilaman. Siz haqingizda ko'p yaxshi gaplar eshitdik. Ko'p shahar qishloqlar qurdirgan ekansiz. Yer yuzini obod qilib, xayrli ishlar, islohotlar qilgan ekansiz. Hammasi Allohning fazli. Iltimos, bizni Yajuj Majuj aziyatidan to'sib turadigan devor qurdirib bering. Men sizlarga katta to'g'on qurib beraman, lekin bu uchun sizlar menga yordam berishingiz kerak. Bosh ustiga, har qanday xizmat bo'lsa tayyormiz. Buyuring, har bir buyrug'ingizni so'zsiz bajaramiz. Allohga tavakkul qildim. Filni bir o'zing yeb qo'yding, jonja. Atiga bitta kichkina fil-ku. Ha, nima bo'ldi? Filni butun yutib yuborgan edi. Qosiq kishi qornimga botdi. Ajab bo'pti. Qo'lingga nima tushsa ochko'zlik qilib, nuqul bir o'zing yeb qo'yasan. Odam go'shtini sog'indim. Nega anavi odamlarga hujum qilmayapmiz? Ularning orasida bir sarkarda paydo bo'pti. O'shaning oldiga borib, berkinib olishibdi. O'sha sarkardani yo'q qilaylik.
keyin hammasini yeb bitiramiz. Ular bilan jang qilib nima qilamiz? Bir pas turib qaytib ketishsa kerak. Biz hech kimdan qo'rqmaymiz-ku. Menga qara. O'sha sarkarda o'zi doim safarda yurar ekan. Ertaga qaytib ketsin, keyin hammasi o'zimizga qoladi. Ha, to'g'ri aytasan. Ovqatni bemalol xotirjam yeyish kerak. Temirlarni olib kelinglar. Anavi yerga qo'yinglar. Nega bu odamlarning o'rniga qo'shinlardan foydalanmayapmiz? Biz ulardan kuchliroq, tezroq ishlaymiz. Dushmandan o'zlarini himoya qilishlari uchun harakat qilishlari kerak. Yajuj majujlar qancha bo'lsa ham ular bilan jang qilaverish kerak edi. Zararni qon to'kmasdan daf qilishning imkoni bo'la turib jang qilish, minglab askarlarning o'limiga rozi bo'lish hakim odamning ishi emas. Temir eridi, qo'mondon. Endi cho'g' bo'lgunicha tinmay dam uringlar. Erigan misni ham tayyorlaylikmi? Ha. Endi hammasini to'kinglar. Yaxshi, bo'ldi, yetadi. Endi nima qilamiz? Endi sizlar dam olinglar. Qolgan ishni ikkinchi guruh qiladi. Biz charchamadik, hojam. Bu bajarilish shart bo'lgan buyruq. Birinchi guruh, borib dam olinglar. Kelinglar, birodarlaringiz ishini oxiriga yetkazib qo'yinglar. Nima? Shuncha ko'tarilgani yetadimi? Yo'q, tog'ning tepasigacha yetish kerak. Axir u yergacha yetkaza olmaymiz. Biz Alloh xohlaganicha turadigan to'g'on quryapmiz. Battor. Labbay janob qo'mondon. Binoning chidamligiga ishonching komilmi? Ha, juda mustahkam. Nihoyatda silliq bo'ldi. Yajuj majujlar tirmashib chiqa olmasligi uchun mana shunisi eng zarurdir. O'zingiz necha kundan beri dam olmadingiz? Yajuj majujlar uyg'onib hujum qilib qolmasidan tugatib olishimiz kerak, ey aqob. Nima bu? Bu to'siqni qachon qurib qo'yishdi? Qani ketdik. Buzib tashlaymiz. Qimirlamam qo'ymadi-ku. Zambarakdan olov otinglar. Otgan olovimiz o'zimizga qaytib kelyapti. Biror ilojini qilinglar axir. Kichkina odamlar tish tirnog'i bilan to'siqni kesmoqchi bo'lishyapti. Tishlari to'kilib ketyapti, lekin to'siqqa hech narsa qilmayapti. Erigan temir bilan mis aralashtirib quya beringlar, zinalarini ko'taringlar. Men ulardan qo'rqyapman. Bu safar ular sizlarga zarar yetkaza olmaydi. Qurilishni oxiriga yetkazib qo'yaylik. Bo'ldi, qurilish tugadi. Bularning hammasi Robbimning rahmatidan. Aytinglar, qo'shin yo'lga tayyorgarlik ko'rsin. Endi qayerga yo'l olamiz, hoja? O'z yurtimizga. Oilangni, bolalaringni sog'inmadingmi? Ularni unutib yuborayozdik-ku. Allohning yo'lida jiddu jahd qiluvchilarning qismati shunday. Inshaalloh, bu to'g'on hech qachon buzilmaydi, abadiy turadi. Allohdan boshqa biror narsa abadiy emas. Hozir bu to'g'ondan o'tib bo'lmaydi, lekin bir kun kelib uning ham ajali yetadi. Allohning va'dasi kelgan kunda bu to'g'on qulaydi. Ana shunda Ya'juj Ma'juj butun yer yuziga tarqaladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ey Zulqarnayn, Ya'juj Ma'juj yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Biz sizga mukofot bersak, biz bilan ularning orasiga to'siq qilib berasizmi, deyishdi. U, Robbim, menga bergan imkoniyat yaxshidir. Sizlar menga kuch bilan yordam bering. Sizlar bilan ularning orasiga bir devor qilaman. Menga temir parchalarni keltiring, dedi. Nihoyat ikki tog'ning o'rtasi barobarlashganda dam uringlar, dedi. Uni temirni olovga aylantirgach olib kelinglar, ustidan mis quyaman, dedi. Shunda ular uning ustiga ham chiqa olmadilar, kechib ham o'ta olmadilar. Taqf surasi 94-97 oyatlar.
Yajuj Majuj qissasi shu yerda tugaydimi? Ha, lekin Qur'oni Karimda ular yana bir marta chiqib tug'yon qilishadi deyilgan. Bu voqea qachon bo'ladi? Buni faqat Alloh biladi. Alloh taolo Anbiyo surasida shunday deydi. Nihoyat Yajuj Majuj tug'oni ochilib, ular barcha tepaliklardan oqib tushganlarida bu qiyomatning eng katta alomatlaridan biri bo'ladi. Film islom.uz portali buyurtmasiga ko'ra o'zbek tiliga o'girildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiy. Tarjimon İskender Aşur. İlmi Muharrir Akmalxon Mirhamir. Badiy Muharrir Ozod Munaffar. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Maslanov va Behzod Muhammad Karimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Choynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochiyev. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Mahmud Ahror Yahyoyev.